Assalomu alaykum. Xaloliddin o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi ko'pkari sevar va otga ishqiboz akalarimiz. Bugungi videomiz sizlar uchun. Agar kimdaki ot yoki toy qidirib yurganlar bo'lsa, mana shu toyimiz sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Bu otimizni yoshi 3 yoshga qarab ketyapti. Bu otimiz sotiladigan manzili Sirdaryo viloyati, Sirdaryo shahar, Sirdaryo mahallasida turibdi. Agar oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekranda telefon nomerlarga telefon qilib so'rashlaringiz mumkin yoki borib olishlaringiz mumkin, egalarimizlar bilan gaplashib. Bu otimizni bo'ylari 1.58 narxiga kelsak, 4,5 ming dollarga narxlanyapti akalar. Agar kimdaki qiziquvchilar bo'lsa, men o'zimga ham juda ko'p akalarimiz telefon qilyapti, xolodim, biranta yaxshi ot yoki toylari yo'qmi, chiqarmayapsizmi deganiga mana bu ot egalar aloqaga chiqqandi. Xolodim aka, agar iloj bo'lsa bir YouTube'ga qo'yib bering, mana shu sotayotgandik, biranta klient chiqib qolsa bir chiqarib bering degan maqsadda mana sizlarga shu otimizni yoki toyimizni tavsiya qilib qolyapmiz. Agar shu qiziquvchilar bo'lsa, bemalol so'rashlaringiz mumkin, kelishtirilgan narxlarda o'zlari qilib beradi. Ko'ringizlar, ma'qul bo'lsa, sharoitga qarab yoqsa o'zlaringizga borib olishlaringiz mumkin.